Döwletiň başy, gyzyň bolsa köňül hoşy zürýat gerekdir ýigide. Gaty hürmet ediň. Xeyr rahmet ağa. Munda kılıp, munda kılıp, munda kılıp. Eger Bunda ona geçiyorum. Niye almasan narak kılıp men. Tutsa böyle. Bunda tutup alın. Gitlever. Video göremem hakem. Mikrofonda narak kalın. Buna degine sılsan ben. Assalomu alaykum. Polvonlar, muxlislar, yurtdoshlar, xush kelibsizlar. Pamuq, Minishkor tuman Pamuq ot o'yingohiga, maydoniga ozgina vaqtimizni oldik bir uzrli gap so'zlar uchun. Hammasi joyina tushdi, nasib bo'lsa ko'rimizni boshlab olamiz. Xo'sh, piyoda, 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 yana piyoda. Men sizlar uchun qattiq tayoq yeb kelyapman. Chiq yuqori bo'lmasa yana ketdim. Давай, tomosha yuqoridagi tomosha sen aytadi menga. O't bu yana. Men anani so'kib o'tirmayman. Ko'ryapsizlar, kim getirib kim olib ketyapman. Faqat sizlar uchun bo'lyapti shu gurunglar. Polvonlar kelinglar. Mana bugun Alanqishlarında yashovchi Pirim cho'poning bir yaxshi yugun ko'pkarisi farzandlarına to'y beribdi. Shuning izini sizlar ko'plaring bilmaysan, ko'plarimiz bilamiz. 92 dan ta 96 gacha mongol oti toptirgan cho'pon bovam bo'ladi shu. Ana shu oting nomini, to'ybollaring nomini Ibrohim Halilulloh o'g'linadi. Bittasi Nurmamat bobo. Garay bobomizning nomi qo'yilgan. Shularning nomini bitta ko'p ko'radi beraman deb niyat edan. Pirim cho'pon ataganini beradi sizlarga bugun amon esenlikda, og'zi birlikda chopib dam olamiz degan niyatda bizlar. Xush kelibsizlar. Xo'sh, men taylara tashlab o'tdim, sal gidib qoldim. Vaqtimiz olsak ham ikki qo'l taylara tashlab beraymi polvonlar, yo bo'lmaymi? Ha, bo'libdir. Ana endi shu xo'p, o'ng'aramiz. Shu to'y berayotgan bolalarga bir duo berasizlar, yaqinroq keling, ha, yaqinroq kelinglar. Shu bolalar ham sizlarday polvon bo'lib, iloyim ilim o'ngida yuzi yoriq bo'lib, yurtimizga bir soliqali farzandlar bo'lib yetkazishini Allohim o'zi yetirsin. Amin. Allohu akbar. Chorvamiz ham dehqonimiz ham barakatini bersin. Takani kattasini tortib tasha. Tortib tasha. Bu takaga tegma. Shahruzboy, sen pay ol buni. Katta otni yeb chiqasan. Pay olib chiq. Katta taka qani? Ey, men to'xta, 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 to'xta. Tasha odam kerak. Kim bor? Ey, tasha qani? Shuhrat yerdasan. Shuhrat. Kim bor? O atli kim bor? Tashava bormi? Qani Tashava? O Tashava. Atlamız ve barak keling. Haydan barak keling. Ya siz attan düşman. Sizin kasbdaşınız yardım etmeseniz bo'lmaydi, cho'pon bular. Oq qarar bendan uzoqlashana aytib bering, hech kim ko'ymasin. Polvonlar, eng yomon hozir, eng yomoni men ip yomon ko'raman. Ip degan zot ishlasa, chiqib turasan hududdan. Xafa bo'lma. Ip choptiraman, ko'proq choptiramiz. Bo'ladi, Rahman eydaman degan hali. Rahmat sizga ham. To'y yaxshi o'tsin. Qani katta taka? Ey birodar, katta takan tashla. Ey, pesa kim bor ey? Hamma mendan o'qar, Aziz bora. Ye? To'y seniki ayni. Meni avval etma. Давай yana, yana ikkitan yana alanglar qani. Давай o'rtaga tashla. Xizmat edib berasan. Nariyoq tashla, Shahruz nariyoq. O't nari. Nari, ey, nari git o'rtaga tashlasin bu. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli Bay qara, berman turinglar. Ko'plarini yashadi. O'rtaga tashlasin, bir zot aytali, birinchi zotimiz bu. Bugungi sanamiz O'sha yerga tashla. Fevral Tashla. 2020. Bostir. Birinchi zot Bahovuddin Baloverdan yo'liga. Qomiq qishloqdan 77 ming so'm bitta podarkam bor. Hayda polvonjon. Pirim cho'ponni to'yida nasib bo'lsa mana boshlandi, Xudo xohlasa. Ay, telefonda gruppalar yig'ishtiringlar, tashlamanglar, o'zingiz olsangiz mayli. Hayda. Birinchi zot Bahovuddin Balogardon yo'liga, Xudo yo'liga. Bostir, yakka qilib tashlaysan. Hayda polvonjon. Xo'p. Pirim cho'ponni nasib bo'lsa mana to'y boshlandi, Xudo xohlasa. Polvon yigitlar ham katta katta yigitlar bo'lsin. Ko'ryapmisiz? Hayda polvonjon. Bakol bilan Dilshod aka o'zlari O piyoda, nazardan o piyoda, iltimos. Orqaga qaytinglar. Bahovuddin Balorgardon nomiga. Hayda. Yakkani ko'ramiz, polvonjon, hayda. 77 ming so'm bo'ldi. Ha, takan joyida. Hayda. Baho Yakkani ko'ramiz. 77 ming so'm. Eshonbobo kelganmi Askarxon? Askarxon bormi, Eshonbobo ustoz? Boshar aka. Askarxon keladimi, Eshonbobo? Bir chaqirsak. Yo'qmi? Iftixor bormi, Iftixor? Ha? Iver mana ham iver, Eshonbobo kelmadi, o'zi Iftixor kelsin. Eshonbobo keling, Iftixor. Shahboz Sayamga Shahboz, Iftixor Shahboz. Kel ukajon, qo'lingni ochib ketib qara. Kel Eshonbobo. Umring bo'lsin sening. Qo'lini ochib ber. Nimani ham Shahbozni ham chaqirib Iftixor. Hayda, yakkani ko'ramiz, yakka, yakka. Yakkani ko'ramiz, yakka. To'dada tashlab o'zingni qiynama. Ha! Yakka qilib tashlaysan. Ha, to'dada bekor, yakkani ko'ramiz, piyoda qoch. Hayda. Hayda, yakkani ko'ramiz. Tashaka qolmang, tasha bobo. Qattiq qarang, to'dada mehnati ko'ymasin polvoning. Ey piyoda qoch, ey piyoda. Hayda. Hayda. Takan surdaydi. Qo'yasan polvonjon. Hayda. Nam bo'ldi. Taka qoldi to'dada, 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 to'dada. Hayda. Shahobbozjon, jonim ukam, seni yaxshi ko'raman ha. Kel bu yoqqa, kel qo'lingni ochaman. Bu yoqqa, bu yoqqa, ha. Ha, polvon, kel, kel. Kel, hurmating bor. To'dada tashama, jon ukam, jongina taylag'im ha. Kel, kel ukajonim, kel. Kel. Qo'lingni ochib ket, zo'r bo'ladi, kel. Kel ukam, kel. Ko'tarildi yana. Umringni bersin taylag'im, kel. Bering. Hayda ukajon, qaytarib qo'y. Hayda. Shahoboz Eshonbobo kelmaganmi? Asqarxon Eshonbobo yo'qmi? Ol bering. Eshonbobo kelgan bo'lsa chaqirib qo'ying. Allohu akbar. Hayda ukam, hayda. Hayda, yakkani ko'ramiz. Yakka qilib tashlaysan, ey piyoda. Nima bo'ldi? Maymun degan bo'ldingizlar, bu yana o'tinglar, ey. Ha. Yakkani ko'ramiz, yakkani. Hayda! Haqiqatdan ham ko'p ko'rib oldi. Tomoshadamiz bugun. Nasib bo'lsa, tinchlik, omonlik bo'lsin. To'dada tushdi, to'dada qoldi. Qaysing bo'lsa ham yakka 15 metr ko'rsatasan. Kasbi Jamoldan qoldi. Hey. To'dada tushdi, og'a. Tashav erdimi? Ayranmasa qayt chapma bekor. Tashakani yutasiz, tashaka. Yana ko'tarildi. Tashabovon yerdasiz. Chapma bekor qayt. Mana La ikki birdan kelaversa mana Tashabovon ham bo'ldi. Norka tashadimi? To'xta, to'xta, mana eshitdim. Men tashadim qo'yman. Ah. Mana bu yigit tashadimi chopolmazlar? Norka tashadimi? Tashagan bo'lsa xolos. Kel. Kel ukajon, hozirgi zotni Bahovuddin Balogardan nomiga aytilgan zotni Kasbi Qoratepadan Jamol polvon tashadi. Tagidagi ot Tomildan Zulfiqor Raisning Norka to'ri bilan tashadi. Ot boqqan polvonga ham rahmat. Hozirgi aytilgan Hayda Takanobga. Kasbi Qoratepadan Jamol polvon ot Pomug'dan Zulfiqor. Tashab tur, mana polvonlardan so'radim. Master, hayda to'yxonadan 50 ming bitta podarkang bor, hayda. Keyindagi zot 50 ming bir podarka. Hayda. Hayda. 50 ming bir podarka bo'ldi keyindagi zot. Bu hammang o'rtada el ko'tarib kelma. 50 ming. Hayda. Hayda. 50 Hayda takang joyida. Chopilyapti. Hayda 50 ming bitta podarkang bekor, 100 ming bitta podarkang bor. 100 ming. Hayda yakkan ko'ramiz. Hayda, ey piyoda. İlham, İlhamjon. Nazat Qaytjonukum. 100 ming bir podarkaga chopilyapti endigi Yo'q, zor. qo'rqish yo'q, shu piyoda tinch bo'lsin. Ha, kabelga tortmaydi. Tegib ketib qoldi. Ana shuni nimani getirib tur. Sardor akam o'g'li. Getirib tur taylam. Haqini olib beraman. Hayda, to'yxonadan 100 ming bitta podarkang bor. Hayda. 100 ming podarkaga chopilyapti. Shuhrat sen niyda Shuhrat Arslanov? Ey Shuhrat. Shuhrat neredesan? At mine elim götürelim ha. Ben sana akşam nima debdi? Atam bo'lmaz maluyni tayni. Hayda. Hayda. Hayda, to'dada bekor, to'dada kema. Hayda, berkitib qo'y, taylog'im berkitib qo'y. Ha ha. Tashavova qattiq qarang, tashavova, pastga qattiq qarang, jonim akam. 100 ming bir podarkaga chopilyapti. Hayda. Yoddan chiqandi. Hayda polvonjon, hayda, piyoda qayt. Ey piyoda, nira boryapsan ey? Men baqa qayt, iltimos. Ey, ey piyoda, jabbi. Voy, onangizga sana ya so'yib bilaman. Qayt. Ya doğru da bu. Atdı u. Birisi ulug' emas, hammani ham o'yraveraman man. Po'xi. Men sen uchun haqimni olib keldim. Qayt, qaytgan so'ng qayt. 100 ming podarkaga chopilyapti. Ketdi bu yog'i mana. Tashavova qolma, Shuhrat sen ham bir atmin, Shuhrat. Ey Shuhrat. Men ukam, men taylag'im bir tayminova. Ko'z quloq bo'lib qaranglar. Bugun to'g'ri bir chiqalinroq. Minib olaman atlarim endi. Tashavova qattiq qarang, to'lada bekor, qo'l ko'taryapma. Yakka qilib ko'rsatasan, xalq ko'radi. Keyin halol bo'ladi. Hayda. Hayda, yakkani ko'ramiz. Oho. Tumanga bermay ketdik tumanga. To'rt qaynoq yo'qmi choy? Rang bobodan qo'shamdan ham o'qiyverayin 100 ming. Uyon bobodan 100 ming. Kim? To'lqin shoyidan 100 ming. Yutuq qo'yamiz. Og'a aka, ishon qilib sinfdoshimdan 50 ming podarka. Jamil polvondan 50 ming podarka. Hayda, yakkani ko'ramiz. Yakka qilib tashlaysan. Ochildi. Ha, polvonjon jo'natasan. Yakka qilib tashlaysan. Muborakdan G'iyos chopon tashladi hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni. Tagidagi ot Muborakdan Aliboboning Nexasi bilan chalqarsangmi? Yo'q, taylag'im, hayda. Hayda to'da bo'lsin otlar, hayda. Ana shunday qilib yakka qilsang, mana ispor yo'q, hech kim qo'l ko'tarib kelmaydi. Chunki halol tashlagan. Bostir. Bostir, hayda. To'da bo'l. Hayda to'da bo'l. Taka joyidami? Tashavova zo'rmisiz, keldingizmi? Evet, charchamang siz ham rahmat. Bostir to'yxonadan takarayotgan joyi 100 ming bitta podarkang bor. Hayda polvonjon. Hayda yakkani ko'ramiz. Jamil, ko'tarilman samay. Paydovra bo'lsin. 100 ming bir podarkaga chopilyapti. Hozirgi 100 ming bittasi ko'tarildi, shoshmang. Ha, taka ko'tarildi, taka ko'tarildi, taka ko'tarildi. Piyoda qoch. Tashaka qarang, tashaka qarang. Ha, bu safar qo'yaman, ha, ko'tarilib qoldi. Hayda! Takang surdaydi, qo'yasan. Qo'yasan. Aha, piyoda qayt, piyoda. Ey piyoda, iltimos. Aha! Qo'y! Takang surdaydi, qo'yasan, palvonjon, qo'yasan. Tartib qo'y, shuni taylag'im, tartib qo'y, qo'y. Ha, olib beraman. Ana shuni olib qo'y, taylabginam olib kel. Hayda! Yakkani ko'ramiz. Piyoda qayt. Piyoda qoch, usti borada to'y. Ha, qara, bir-biringga yordam qil. Ko'tarildi. Yakkani ko'ramiz, yakkani. Yura. Ko'raylik mana. 100 000 bir podarkaga chopilyapti. Hayda. Молодец. Keyin assalomu alaykum. Kecha ko'rib tomosha qildim Kasonnikini. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Zo'rsan? Sog'liginang yaxshimi? Zo'r, zo'r. Молодец. Menga 50 ming so'm pul ber. 50 ming ber. U mana. Bu jahonga yoritib beradi mana ukam. Umring bo'lsin. Katta rahmat senga. Pirim cho'plarni ko'p ko'rasini butun jahonga ko'rsatadigan yigit mana shu. Obor. Mana ukam haloldan bo'lsin. Nima bo'ldi? Halol bo'ldimi? Halol bo'linmasa avaylama, avaylama. Men pastda odam bor so'rayman. Meni so'rashim majbur. Halol bo'linmasa qayt. Qora takani getirdim. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni muborak Davron Chovg'on tashladi. Tagidagi ot o'zini qora qush laqamlati bilan tashladi. Chol qarsag'ini polvonga. Otiga ham o'ziga ham rahmat. Haydi ukajonim. Umringni bersin. Bostir. Bostir. U takani toylar olib kel, haqing bor. Oh, sinishgachi. Oh, ey Hasanboy, Hasanboy. Ey Hasanboy. Hayt. O't berib. Bostir. Bostir. Adil akadan Xudo shukrlikdan 50 ming bitta podarkam bor to'yxonadan. Hayda yakkani ko'ramiz. O'shancha yildirda buni ol. Hayda. Rahmat og'a, yaxshi kunlarga qaysin, nasib bo'lsa. Jiyanlaring to'yina qaysin, cho'pondan, el xalqdan yaxshi kunlaringizga qaytsin. Hayda, yakkani ko'ramiz. Nima, tashlab zo'rmisiz? Charchamang og'a. Cho'pon cho'ponni to'yina xizmat etadi og'a. Umringizni bersin. Sizni ham yaxshi kunlarga qaytasin. Gel ukajonim, gel, hep to'ylarim. Xo'p, xo'p. Hayda. Hayda. Hayda taka ko'tarildi. Iftiqor qo'y, taylag'im qo'y. Ha, iftiqor emas ekan. Hayda. Taka surdovdi. Hayda. Aha, yakka qilib tashlaysan. Yordan ketdi. Takan surdovdi. Qo'yasan polvonjon, qo'yasan. Hayda. Hayda. Bu Qodir. Qodir ko'tardi. Goson Qodirda. Hayda. Hayda polvonjon yakkani ko'ramiz, bo'ldi tengmi. Qodir dod Ha, takan surdovdi. Berkitib qo'y. Qodir Makka. Hayda, tashavvurga qarayvering. To'dada tushmasin. Qodir Makkan bu Qodir. Qo'yasan. Hayda polvonjon, hayda. Qodir qo'y, ukam qo'y. Aha, berkitib qo'y. Taka Koson Qodirda berkitib qo'yasan ukajon. Hayda. Taylar takan olib kelinglar, taykashlar takan olib ko'zatinglar. Qodir qo'y, aylantirdi ukamdan. Mana ketdi. Ana muxlislar halolmi? Onasini emdirib halol qilib tashladi. Ey ukamman, umrini bersin. Endi nazar qaytamiz. Andayibdan 100 ming keldi. Rahmat. Yaxshi kunlar olsin ukajonim. Qani man polvon bilan tanishib olayin, takani bostirib tursan zotini aytaman. Qodirjon kel ukam. Hozirgi Adil akadan qo'yilgan 50 ming, to'yxonadan bitta подарка ni Kasondan Qodircha polvon tashladi. Tagidagi ot Toshpolvonning dizel laqamlati bilan tashladi. Ot boqqanga ham, polvonga ham rahmat. Polvon chaqirib zotini bering. Bostir. Bostir, hayda. Hayda, to'yxonadan 100 ming bitta подарка ng bor. Yakka qilib ko'rsatib tashlaysan. Hozirgi aytilgan Orqa, Muhammadga qo'lini ochib. O'sha takani tortib qo'yib ber, aziz bar olib qo'y. Toshbuvani dizel Muhammad Malmachi. Ber, takani haqqini ber. Askar nerda? Shirin buloq askar. O askar. Ho. Ko'na shahar, ha, ey, uzr. Ikki bir muborakdan. Ha, Jamil Elimzade, Akrim Elimzade bu. Lan bo'ldim, ben ko'rmay qoldim. Orqa tomon o'tdi, qaranglar, muxlislar qattiq qaranglar. Ha, yakka qilib tashlaysan, to'dada bekor. Qo'yasan. Qo'yasan, takan surdayda. Hayda. Hayda. Takan surdayda. Ha, ana shunday bo'ladi halol. Chapma halol. Chapma halol. Tartibda. Qara taka xona. Qara takani aziz. Qara takani o'rtaga tasha. Otur. Otur, şöyle otur. Yapamazsın. Askar. Ko'na shahar askar, gel ukajon elni ochib ketay. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni ukajon. Kasbi Qoratepadan Akbar Chopon tashladi. Tagidagi ot Ikrom Bankning Sitora laqamlati bilan tashladi. Muxlislar charchamadimi? Chali. Davrani qiziqtirib turinglar, iltimos sizlardan. Hayda. Hayda takan joyidami? Hayda to'yxonadan 100 ming bitta подарка ng bor. Hayda polvonjon. Yakkani ko'ramiz, hayda. Kasbi Qoratepadan Akmal polvon ot Ikrom bankni otasi. Yo'q, bir sunnat, o sunnat. Issiq choy yo'qmi? Ey yigitlar, issiq choy getiringlar, haqingizni beraman. 100 ming. Hayda. Hayda, takan joyida yotgan joyi, to'yxonadan 100 ming bitta подарка ng bor. Hayda polvonjon. Jamil, taka ko'tarilasa, barishina qara bu jonivor, barishina qarasan, biz qani ko'tib tashla. Ha, jonivor. Jilov, jilov, jilov. Ana shundoq. Ben düşüp edeyim düşüp et. Düş asta, jilov giyip düş. Ko'tarildi taka, sur. Ha, durma, atı doğurla. Atı doğurla, atı doğurla. Foydasi yo'q, bariga deb, ana shundoq. Ana endi sur, endi sur, orqadan sur. Mahkam boboyga. Taka teraza turib orqadan sur, qani. Mahkam bo'lay boboyga. Hayda, takan surdovda. Hayda. Hayda yakkani ko'ramiz. Ana halolmi muxlis? 2 marta halol. Chapma halol. Al, al. Boykan kim deyman-da, ol ber. Sharrayam, Shu katta takani olib kelinglar, katta takani. Katta takani ko'tar. Polvonlar, polvonlar 1 minut vaqtingizni olayin sizlarning, iltimos sizlardan. 1 minut turinglar, 1 minut. Ey piyoda, bu yana o'tmasang cho'ponnama ruxsati oldim, amin edaman. O yerga deb dam olamiz, pul zo'r ko'ramiz. Evet, bu yerda durma, at qaysi tomonga chiqishini bilaman. Ey piyoda, qayt. Mana bu yerda 2 qanotda turinglar, men sizlarga ishim yo'q. Bari qaytinglar. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Qalliqdan Komil Chopon tashadi. Tagidagi ot Qalliqdan Husan Permamog'imizning sharrasi bilan tashadi chol qarzonni. Muxlislar uxlamang, qiziqdir. Polvon chaqirib zotini ber. Hozirgi Ey piyoda, to'xta, chopmaysan, to'xta, to'xta, chopma, to'xta. Piyoda qaydasizlarmi? Iltimos, qaydinglar. Ey piyoda. Ey kim edi demakda, namadamiz? Ey piyodalar qaydinglar, to'y deyincha o'tirib, bu yana o'tinglar. Iltimos sizlardan. Hayda bostir. Hayda. Hayda to'yxonadan 100 ming bitta подарка ng bor. Hayda polvonjon yakkani ko'ramiz. Hayda. 100 ming bir подарка bo'ldi. Hayda. Jamila Tursun. Olib chiq, olib chiq, nari olib chiq. Ey, oramiz bir qaplar. Sovut, sovut. Ana to'lqin, ya to'lqin bu yerda. Al Aziz, al. Jab yur. Endi yashi beryu. Hayda. Hayda, takar yotgan joyi 100 minglik topadarkan bir polvonjon. Haydab yakka qilib olasan. Ha, qo'yasan. Yakkani ko'ramiz, yakkani. Tashallamandan uzoqlashdi qarang. Iltimos piyoda qayt, mamlaqa qayt. Savol. Gel. Et taylag'im, shu yerdan nima berkitib jo'nabdimi? Gel, gel ukaga. Qayt bu takaxona, Aziz nerdasan? O Aziz. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Niyozxondan Fazli Chopag'on tashladi. Tagidagi ot o'zining dadasi Tashalavonning she'rli qimmati bilan tashladi. Muxlislar chol qarsaqni polvonga. Ot boqqangan polvonga rahmat. Hayda taylam. Qani qora taka shu yerdami? Bostir. Bostir polvonjon, bostir. Hayda. Ko'taribdi. Bostir, taka joyidami? Tashalova bir elinizni ko'tarib qo'ying, bormisiz? Qarang, qattiq qarang. Hayda bostir taka joyida bo'lsa. 100 ming bitta badarkan bor. Hayda polvonjon. Yakkani ko'ramiz. Keyingi zot 100 ming bir padarga bo'ldi. O'zingiz emas siz. Qayerdan kelgan? Ko'payib sen olmaydi. Nari burada, nari. Nari bu tomon ishlamoqda bular. Mana bu. Takan ko'tarildi polvonjon, haydaysan. Hayda tashava qattiq qarang, tashava. Ha! Takan surdaydi. Yakkani ko'ramiz. 15 metr tashlamasang bekor, qo'lingni ko'tarib yotma. Mehnatingga qo'yasan. Ha ha! Muxlislar halolmi? Chapma halol. Chapma halol. Aziz takan tartibga qara, takan bar olib kel. Ey muxlislar, havoga qara, havoga. Mazzalik tomosha etadi shu yerda. Ey savvolam. Ozgina nazar, ozgina, chuchut, chuchut, chuchut. Atkel qoladi. Ozgina nazar bo'linglar. Askarjon kel ekan. To'qqisanmi ya? Yo'q, Askar. Burunni bersin ekan. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Muborak Shirinbuloqdan Asqar Chapalon tashadi. Tagidagi ot 7-sovxozdan Nomakaning Sherqul aka sotildimi bu? Sherqul akaning qora ko'zi bilan tashadi. Chol qarsaqni, tumormi? Tumor bilan tashabdi uzr. Hayda. O'xshaydi-ku bir-birovga. Aka-ukami? Ha, bir onaning bolasidir. Hayda. Bostir. Bostir, taka joyidami tashlagan? Aytaymi? Tashlab gitdimi? Ay bir tay minima yog'a. Menga ko'zimcha urayman. Ispora bermisan bolalar. Hayda, taka joyidami ko'tarildimi? 50 minglik badarkan bor, hayda. Ko'tarilmasam kelmaydi. Endigi zot Kutib turish 50 ming kerak. bir padarga bo'ldi. Piyoda qayt, piyoda qayt, piyoda. Ey piyodalar iltimos, ey Jamil. Qayt, ey. Aziz. Voy. Hey. Suv bormi? Ber ukajon, ber. Qoch, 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 piyoda qoch, mushohida etma, ata mushohida etma. Ha, Bayqar berkidi, taylag'im berkidi, berkidi. Bayqarovlikdan yuraver. Qo'y, qo'y. Hayda, takan surdaydi. Ey, ajabbi. Voy. Nima borasan, Aziz? Olmadı, hiç sen olmadı. Bu kaptı olmadı. 50 000 bir pas. Hayda! Yakkani ko'ramiz, yakkani polvonjon, yakkani. Shohrat, nerdasan Shohrat? Va Shohrat. At bildimi Shohrat? Halolmi? Halol bo'lsa, yo'qmi? Bu yer yo'q dedilar orada. Nima bo'ldi? Qoldimi? Qolgan bo'lsa chopasan. Hay chopib o'tirdi, qaytmadiki polvonlar. Qaytsa-ki halol bo'ladi. Qani qaytib birisi qoldi deyapti, birisi chopmalayapti. Peshoba minan o'ta peshobatdan tushammi? Bog'imi nima bor ha, nima diyeceksin? Yana bor, nima diyeceksin? Nimani qarang? Yo tushunmadim, masalan, bo'ldi. O'tar yana, o'tar. Aziz. Bo'lmasin. Gelsan beragan. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Pamurdan Fazil Kamolon tashadi. Tagidagi ot o'zining dadasi Sardorboning Merlin laqablari bilan tashadi. Mana janjal kerak emas. Baqirmada zotini ol. Xolid aka. Ol zotini ol. Uyidan beraman. Gap mehmonga. Ber mehmon emas zotni. Shoshiman tasadim qo'ymasam bo'lmaydi. Hayır. Tamam, Siraj. Bu sporni hay, ben peshta odam yo'qman turibman. Alkajon, hay. 10 metr chiqarmasa mening atim bo'lsa ber. Bermayman, nima o'ziniki kelib o'tir yig'lashib. Ha, tasarruf qo'y. Keyingi zot to'yxonadan 100 000 bir podarka bo'ldi. Yomg'ir yog'ishni boshladi, yomg'ir. Bolam bilan men xolar etmasa berma, 50 marta olaman bilan. Sen otingni ol. Ha, Shohratni toy beringlar, Shohratni toy beringlar. To'y sporni bo'lmasin. Hayda. Hayda to'yxonadan 100 000 bitta podarkam bor. Hayda polvonjon, yakkani ko'ramiz. Hayda piyoda qoch, piyoda qoch, piyoda qoch. Takang joyida. Hayda. Hayda, yakkani ko'ramiz, hayda. Hayda. Ey yağmurim hozir zakonni bo'lib to'xtaydi yana. Hayda bahoring yağmurida. Hayda. Yakka qilib tashlaysan polvonjon, hayda. Hayda. Shohruz ati bergan mindir kattati. Hayda Shohruz, bir ot minib ol. Shuni otasina jo'natib. Quvonch o'g'lim olay. Qoch, qoch, piyoda qoch, mushohada etma, ota mushohada etma. Yakka qilib to'ladan chiqarib tashlaysan. Hayda. Ha ha. Ana bunday halol bo'ladi. Ana halol bunday bo'ladi. Aziz Tekan aka. Arka. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Shakarjo'dan Bayka polvon tashadi. Tagidagi ot Vatan magazini cho'kar bilan. Kasbidan Vatan magazini Kasbi Kasbi tumanidan Vatan magazinchining Bekzod magazinchining cholkari bilan tashladi, chol qarsog'ini. Ot boqqanga polvonga ham rahmat. Hozirga tayinlangan Bostir, soatda bostir tagar, polvonjon bostir. Taka joyidami? Ey, havo bo'ldi-da. Vatan magazin egasi Bekzod akani chavkari bilan tayladi. 100 ming bitta podarkang bor. Hayda polvonjon. 100 ming bir padarga bo'ldi. Havoda boramiz. Hayda. Hayda polvonjon, hayda, yakkani ko'ramiz. Piyoda, Serdab, Serab, shu piyodani qaytar, orqaga qaytar. 100 ming bir Hayda. padarga. Akangning yotgan joyi 100 ming bitta podarkang bor. Hayda polvonjon. Yakka qilib tashlab olasan, hozirgiday ko'rsatib olasan, бойка da ko'rsatasan. Hech kim sporni bo'lmaydi. Hayda. Aha, berkitib qo'yasan, berkitib. Ha, yakkani ko'ramiz. Ilhom, Shuhrat, qara, qara, to'dada bekori. Qoldi taka joyida, qaytarib qo'y. Aziz qara taka qani? Ilhom baratibmi? Ilhom, Ilhom, yerdasan, sen otingni yerda. Napoleon kim minib turgan gitsin? Hozir o'zini qildiram. Ha, ham bo'ldi. Yo'q, Ilhom, Ilhom. Ilhom Baratov. Ilhom. Ilhom. U badbaxt ota qarayman deb ketdi-da. O'zim quloqda borib to'g'ri. Hayda. Hayda. Takani yotgan joyi 100 ming bitta podarkan bor. Hayda polvonjon, yakka qilib tashlaysan. Taka ko'tarildi, qo'yasan, piyoda qoch, piyoda qoch. Taka ko'tarildi, qo'yasan polvonjon, qo'yasan. Ha. Ana muxlis halolmi? Ana halol bunday bo'ladi. Chapma halol. Aziz Sar Takalarga, Ilhom yerdasan, Ilhom Baratov. Ilhom bir kelib ko'r deyish borsan, Ilhom. Ilhom, Maryam bir kelib ko'r deyish borsan. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Dehqonovoddan Ramziddin polvon tashadi. Takidagi ot Pomildan To'lqin Abdidning Kobra laqamati bilan tashladi. Chol qarsonlar muxlislar. Ot boqqan polvonga ham rahmat. Hayda, Ilhom taka yur tomosha qil. Nima bo'lsa g'or. Hayda bostir. Bostir. Hayda. Hayda takani yotgan joyi 100 ming bitta podarkan bor. Taka ko'tarildi, qo'yasan, qara. Piyoda qoch, piyoda qoch, piyoda qoch. 100 ming bo'ldi. Hayda to'dada bekori. Yakka qilib ko'rsatib tashlaysan. Ha! Qara, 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 Shavkat, Shuhrat, qara, Shavkat, qara. To'dada tashlama bekor, to'dada tashlasan, hajji olindi arzima. Chapma halol. Ana halol bunday bo'ladi. Ha, jonim, ha. Takan tortib qayt. Ilhom ko'rdingmi? Ilhom nerdasan? Zakonnimi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hayda. Hayda, bostir takan polvonlar. Men chalar alishda o'tirmanlar, kimdir beri ip solib o'tirmiş, qara. Kim ip solib o'tan bo'lsa, ko'pini ichida shunaqa jilovni ushlayman, asfaltdan o'tiraman. Haysing bo'lsin, hududdan chiqib o'tirasan. Yo'q, ip deyildimi? Yo'q, solma. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Kosondan Narzi polvon tashadi. Tagidagi ot Kosondan Sherdor raisni Chinor laqamati bilan tashadi. Polvonga ham ot boqqanga rahmat. Polvon chaqirib zotini bering. Hayda Narzijon ukam. Umringni bersin. Hayda. Bostir. Bostir. Hayda to'yxonadan hayda, chopib kirma. Chopib kirma, ey Iftixor. Ey Jo'rajon. Ha, sen emasmi? Ha, beriki mehmon, Koson. Qarab, hayda ukajon, qarab. Hayda. Hayda, takan ko'tarildi. Ketdi. Qo'lni qaytarib qo'y, qaytarib qo'y. Hayda! Qodir Mahkamov Qodir. Taka, ha, Asqar. Asqar ilishdi. Hayda, muxlislar qarang, mana pano bo'ldi. Men ko'rmay turibman, ana endi ko'rdim. Takan to'dada bekki tartib, bekki tartib. Voy voy, piyoda qoch, piyoda otimiz aytib berma. Aha! Takan surdovda. 15 bitir ko'rsatib tashlaysan. Hayda! Takan surdovda. Hayda! Geri düştüm yok hadi. Hayda! Takan surdovda yakkani ko'ramiz. Yakka bo'lmasa bekor u. Geliyordu. Hayda! Oh! Havatan cho'pon Larza gurulladi ko'tardi, havadami? larza. Ha! Muxlislar qara! Larza. Yakka qilganiga beramiz. To'lada bekor. Takani tushirsa ham bekor, yakkada yo'q lekin. Ağatın var ya. Oo, transferga bordi. Qaytar, jilovga qara, jilovga qara. Hayda, polvonjon haydaysan, yakkani ko'ramiz. Kim marka? Shuhrat, Ilhom, yerdasan? Ey jonim, bu ana mana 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 mana. Ussang halol. Qaysi ussang halol? Qaysi uzib tashlasang halol. O piyoda qoching. Ha! Yakkani ko'ramiz. Hali qayt ketyapti, hali ketyapti. Bir yaxshi yomon keladi. Qara ko'zing dolanimi? Ay savol. Ayron bo'lsa halol. Taylar takalar oralarga. Ha. Ya bu taka hozir taka tursin, u kelsin. Rustam, tashlayman ukajon. Hech narsa bo'lmaydi yo'qmi? Qorda chopdi, qorda. Hov. Hozir. Ha. Hozir kelsin, kelsin. Aka siz yaxshimisiz? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ya, Muhammad Emir aka, hozirgi yakka qilan, ey jonim ukamlar, ey. Paylanuvsanmi? Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotdan. Muborakdan, Shirinbuloqdan Akbarcha bilan tashadi, polvon tashadi. Tagidagi ot. Hozir 1 minut. Tagidagi ot o'zining dadasi. Shoniyoz akaning oti nima? Qo'y kesilgan tashadi, muxlislar chalqarsami. Oppoq qangan polvonga rahmat. Mana shu yigitdan bitta ochgan, ismi kim bu yigitni? Ukajon ismingni ayt. Ochka bergan ismi. Sardor polvondan 100 ming ochgan berildi. Haydi ukajon. Ha, Hoji bobo uzr, Hoji bobo boshqa yalang'ochki. Ha, Hoji bobo to'pni keyinga. Takan tortib qo'y, takan tortib qo'y, takan tortib qo'y. Qara, hozir tashlayman. Hayda takani yotgan joyi 100 ming bitta podarkang bor. Hayda polvonjon. Tomoshani ko'ramiz. Keyingi son yana 100 ming bir podarka bo'ldi. Hayda. Hayda, yakkani ko'ramiz polvonjon, yakkani. Bayqarni yerdasan, Bayqar. Taylag'imni yerdasan, hayda. Minib oldingmi? Jilov ko'tarib hayda. Ana shundoq. Hushyor bo'l, hushyor bo'l. Shahabbos, hayda taylag'im, hayda. Mening 3-4 ta qiziqadigan polvonlarim bordi. Ajoyib kapatta bular. Umrini bersin. Qodir hayda. Hayda. Hayda, yakkani ko'ramiz. Jamil at yaxshi sovudimi? Ha? Qistanib bindingmi? Ha, mayli hayda. Qarab hayda, ko'tarilgan vaqti, ko'tarilansan. Hayda. Muxlislar to'yxonada qo'lyapti. Chalqarjani. Sog' bo'ling. Hammang o'yinda shunday yaxshi kun bo'lib, mazza deb o'tirali iloyim. Hayda! Yakkalab tashlaysan, ataka ko'tardi Bayqara. Bayqara berdi. Bayqara. Voy, voy, otingni o'rla, otingni o'rla. Yakkani ko'ramiz, yakkani. Ketdi Iftixor Ekan mahkam. Surdoyda. Fedada bekor. Iftixor mahkam Iftixor. Hayda! Yakka qilib tashlaysan, yakka. Shohrat, o Shohrat Arslan, niydasan? Ilhamikin biring at minib. Ben uzaklaşanı görmeyman. Hayda! Takan Surdoyda. Yakka qilasan, yakka to'daga bekor. Xayri mahkam Hayra pushti Norkaga. Hayri bilan Norka. Chapag'an. Hayri chapag'an oldi. Taylar, Taylar sariq. Iftixordan o'g'irlab ketdi Iftixordan. Devir dostum gitti, devir. Tartib qo'y ukajon, tartib. Ilhom zakonlimi? Xayrga. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Muborak Shirinbuloqdan Xayri polvon tashadi. Tagidagi ot 24-sovxozdan, 20 24-sovxozdan Shavkat Qaznaning Shuhrat Qaznaning hayt bilan tashadi. Chal qarsani ot boqqanga polvonga rahmat. Bostir. Bostir taka joyidami? Hayda to'yxonadan 100 ming bitta podarkam bor. Hayda polvonjon. Muborakdan. Hayda yakkani ko'ramiz hozirgida. Mirishkor 24 dan Shuhrat akani haydi bilan dayladi. Ko'ryapsanmi ukajonim? Ey malades, umringni bersin. Musofirda turganlarga ham yetir ukajon. Hayda. Hayda yakkani ko'ramiz. Shu O'marning jiyani ismi nima edi? Hayda. Hayda. Ismi Bobur. 34 dan. Hayda. Hayda yakkani ko'ramiz. Qara, qara, takan to'dada. Ey, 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 ey. Ey, shunaqa bo'lib kelamlar to'daning ichida. Ey, ey, sen ahmoqmisan, ey? Arkadan ham shunaqa bo'ladimi? Voy, bari tutmay, bari tutib piyoda. Hayda yakkani ko'ramiz. Takan joyida. Yera tushdi. Sardorga qarang, atandingizmi? Qarang. Pesima qarasin, sizdan so'rayman, qarang. Hayda. Muxlislar 34 dan mana ijtimoiy tarmoqlarda tashlaydigan bir yigitimiz kelar ekan, Bobur degan. Ko'p joylarda men YouTube'da ko'raman. Kosonda, yuqori zonalarda ham mana birinchi bizning dargohi Pamuk qishlog'imizga, Minishkor tumanimizga kelishi. Ukajon umringni bersin, kam bo'lma. Sen ham yaxshi kunlaringda bizning el Minishkor tumani Pamuk xalqi bor, yordam qilib, xizmatingni qilib, yaxshi kuningni ishtiroki bo'laylik. Bitta qarsak chalinglar shunga ham umring bo'lsin ukajon. Katta rahmat shu el uchun kelganing uchun, polvonlar uchun. Hayda yakkani ko'ramiz. Hayda. Hayda yakkani ko'ramiz. Qaldı. Nam bo'ldi Sardor aka bor. Men bilmayman, men uzoq u. Ha. Halolmi? Chopma halol bo'lsa qayt. Chopma halol bo'lsa qayt. Bu Sartakan zig'amiz, taydamiz zig'amiz. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Pamuqdan Jamil polvon tashadi. Tagidagi ot o'zining Akula laqamati bilan tashadi. Muxlislar chal qarsaqni. Ot boqqanga men ham rahmat edinglar, men ham chalinglar. Ot faqat minadi, boqmaydi. Boquvchi o'zim. Hayda. Ana endi mahkam qaraysiz, og'asiz. O't. Xo'p. Sardor bobo. Xo'p. Ah. Ha. Mana otang bor, mana otang ko'rsatdi. Ey, sen hozir sen nima o'ylayapsan? Sen maqtaversa bo'ladimi? Ha, ikkisini ham kam harom demoqki. Meni ezmanglar, iltimos qilib ildan ko'pkar olib bersam. Xo'p, yana bo'ldi. Men qarang, bu qo'ldan keyin qara tashlayman. Haydang og'a. Yo, bu Fozil молодец, bilmayman, siz yana og'izdan turibdingiz ya. Ha, bo'ldi. Haydang. Hayda. Hayda. To'yxonadan 100 ming bitta bazarkan bor. Hayda polvonjon. Menin gaharımı getiriyorsunlar, palvanlar, hammam. Ben Nowruz'u şöyle ettirecek olmadılar bilen hakimle hakim katlayırım ben. Bunda korsayla 34 bin 21'de öpedi koyadı. Hay, nama gerek hem gepinizi eşittim, hem letimizi eşittim. Serdar Hakem hemen hayda bir araydan. Koy gururumuzu adesiz. Hayda. Karan katla karan. Hayda koyaman ağzı kara koyaman. Serdar Hakem kalma. Hayda teken sürdövde. Hayda. Hayda! Yakkani ko'ramiz, yakkani. Sadık'ım tuttu. Öyle yürümez atıyor öyle. Narzi mahkam bo'lar. Hayda! Yakkani ko'ramiz. Nima bo'lyapti narzi? Nima gap? Hayda! Yakkani ko'ramiz, yakkani. To'dada bekor, Sardor aka qolmang. Ilhom, Shuhrat, sizlar ham ot bo'lsa meni haydab qaranglar. Halollan bo'lsin. To'dada bekor bo'ladi. Ana qo'sh taqim bu. Ana bu yigitniki halolmi yo'qmi? A muxlis ko'rgani halol. Chopma halol. Et taylag'im. Ana endi qara takan yerda Asqarga. Bo'ldi, sho'ra tortib qo'y. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Muborak Ko'nishardan Asqar polvon tashadi. Tagidagi ot Qorovulbozordan Murod akamizni rais polvoning Qorovul bilan tashadi. Muxlislar chol qarsog'ini. Oppoq qangan polvonga ham rahmat. O piyoda. Bosir aka. Dilshod otdash. Bundoq qaytinglar, ot ketadi, qaraga ketadi, bu yana o'tinglar iltimos. O'tinglar. Ma qara, Sardor baba giding. Hayda gidivering. Ma qaranglar. Sardor akaga olib borasan, telpagini ko'tarib halol deyadir, ip solmaysan. Ip odam qo'yaman, bo'ri solib qo'yaman. Olib borasan, 150 ming. Bitta padar, qo'shsa padarka, bara 200 ming, qo'shsa padarka, qaytib olib kelasan, bitta qizil tuya. Olib ketgan joyiga tashlaysan. Muxlislar bo'ladimi? Chal qarsag'ini. Hayda. 200 ming borishi, kelishi bitta qizil tuyang bor. Hayda polvonjon. Hov. Qaragada aylandi. Bo'ldi, bo'ldi. Bostir, takang joyida. Takaning Sardor boboga borishi to'yxonadan 200 ming, bitta padarka, qaytib kelishi bitta qizil tuya. Endi piyoda qochasan, hov. Borish. Kimingdir elinga silinmish, bir qaranglar qani. Qatlarga qarang, bu yerga elim uzilibdi. Qaytish. Laziz kim ekan Laziz? Qara, ov, ating el yuzidan, taylag'im. Taka ko'tariladir, qara, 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 mahkam bo'l polvonjon, mahkam bo'l. Mahkam bo'l. Marraga ketdi. Marraga. Hayda. Mahkam bo'l polvonjon, mahkam bo'l. Marraga borasan, qaraga ketyapsan, qaraga. Sardor aka ozroq giding, Sardor aka bitta yering. Sardor aka bitta giding. Ha, bir 50 metr yering. Piyoda qayt. Sardor boboga qaytarasan, qaraga chopyapsan, qaraga. Ketdi. Hayda. Piyoda yig'ib ol, o'zing yig'ib ol, piyoda. Gidadi, gidadi, gidadi. Borma qo'ya. Ko'tarildi. Hayda. Sardor akaga olib borasan. Sardor piyoda. Piyoda. O'rta tevera vaqti olasan. O'tlar o'tib o'tib. Sinishga satarım, şöyle ortaya gelip. Telpagam ele olib izaniga qolib ko'tarasiz marhala ana shunday adasiz. Yondirakkanlarni ko'rami? Ana shundoq. Ko'tarildi. Hayda, piyoda qayt, piyoda turmush haydatma o'tib ketsin o. Marraga chopilyapti, marraga. Hayda! Borishiga chopyapsan, borishiga. Hayda polvonjon, hayda. Hayda. Ha, bedbaxt sher. Sher yaqinlashdi, oldirmasang yaqinlashding. Voh, voh, o'tib ketding ha, paylag'im o'tib ketding ha. Qaysing Sardor akaga marraga olib borsang, o'shaninki halol. Taka qoldi joyida. Ana endi ko'tarib haydaysan, berkitib qo'yasan Sardor boboga qarab, marraga qarab qo'yasan. Sardor aka qarang, Sardor aka. Shu yerda turing, sizga yaqinlashsa halol bo'ladi og'a. Polvonlar mehnatiga qo'ymasin, qarang. Ha, mun cho'pon bobo iloni, chiyani, tezaga ispanda boshini qo'yib topanga yeyajagim deysiz. Issini issi deyman, sovug'i sovuq deyman. Mehnati og'irroqmi? Olib borasan. Yo'q, yo'q, yo'q. Sardor aka bor, yana bir 20 metrda boradir. Yo'q, yo'q, yo'q. Azamjon uzoq, uzoq, uzoq. Ha, Sardor aka kallani yalang'och etadi, halol bo'ladi. Bunda yanlış şeyler kelmasa bo'ladi. Chop, chop, chop. Sardor aka qarang, to'rada dushmasin, yakkalab tashlasin. Sardor aka bor shu yerda biladi. Yo'q deyapti. Nam bo'ldi Sardor aka? Sardor aka nam bo'ldi? Yo'qmi? Halolmi? Halol bo'lsa qaydingni chopasan. Chopma halol ekan. Bo'ldi, men odam qo'ydim. Borish. Bo'ldi halol ekan. Sizlar baqirmanglar, men odam qo'yapman. O'zi aytadi og'i qarani. Bo'ldi, bo'ldi. Mehmon halol ekan, halol, halol. Shu yerdagi nimasi shu. Ha, halolidan bersin. Halol deyilsa bo'ldi. Paylag'im shu yerdadir, ikkoving bilaylar onaman. Dur. Ha, o'z yigitlarimiz hammasi. Ana qaytishga chopasan, qizil tuyaga, tilloga chopasan. Hayda polvonjon. Olib ketgan joyingga getirib tashlaysan. Zo'r. Piyoda ko'paganda pastda. Piyoda. Shergera paylag'ini doimdan qalar yodgorlik qilsan. Vah, vah, ko'p javradingda. Gel, gel, gel paylag'im, gel, seni haqing bor, gel. Gel ukam, gel. Yaningda kim medet bermadi da, qo'yib bu yana gitmadi da. Al paylag'im, al. Sher mana ber. Ha, ko'ydan to'piqcha. Ha, ha. Xo'p, xo'p, xo'p. Ertada paylag'im, ertada. Hayda qaytishna qo'sh, atim jo'rani o'qali, qo'sh. Hayda, piyoda qara, piyoda qayt, mush haydatmindi. Ot keladi, olib ketgan joyga, ey, go'kurtga, qoch, sho'ra keladi. Ey, ey, qamchichi, qoch. Ha, ha, havozdan tayga, havozdan tayga. Piyoda ota mush hayt berma, oy dedi. Ha, yotaver, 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 qimildama. Tovshanmay olib, tovshanmay olib. Ha, ha. Havozdan tayga. Koson Abbos, Mahkam Abbos. Ha, qaytarib qo'y, jilovni qaytar. Ha, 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 ha. Piyoda qoch, piyoda qoch. Piyoda qoch. Hozir qarang, bu qarang, qarang, qarang. Chopma halol. Qarang, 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 qarang. Iping bormi? Hozir ko'ramiz, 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 ko'ramiz. To'xta, to'xta, to'xta. Hey, hey, hey. Yechdi, ipini yechdi. Sardor aka qarang. Mehmon aka, mehmon bu yoqqa, mehmon. Ey, bu yoqqa, mehmon. Sardor aka turing. Ey, mehmon, bu yoqqa. Ey mehmon. Ey hurmatsizlik qilma, bu yoqqa kel, ey. Bu yoqqa kel, ey uka, bu yoqqa kel. Bu yana kel, bu yana kel, bu yana kel, bu yana kel. Bu yana kel, ey mehmon. Ey mehmon, hurmating bor, kel uka, bu yoqqa kel. Kel bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Kosonda Abbos. Hov, hozir, eyda eshitali, eyda eshitali. Hov. Xo'p, xo'p. Mehmonga. Jamil, ishing bo'lmasin, o't bu yonidan bor shu yerda. O't. Hov. Xo'p, kel ukajon, kel. Bo'ldi, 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 Sardor aka bo'ldi. Ya mehmon kel. Kel, kel. Kel, kel. Yo'qdan kel. Mehmon ota xudo degan. Bu el mehmonni hurmat qiladi. Endi ishlatma, jonim ukam. Hov. Hov. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat sizga. Sardor aka, sizga ham rahmat. Bo'ldi, bo'ldi. Endi qo'lingdan ol. Mehmon ol, mehmon ol. Endi xotin kishi ip soladi, erkak bola ip solib chovutmaydi. Hozirgi Qaraga to'yxonadan aytilgan zotni borishini 200 ming bitta podarkani Ko'na shahardan ismingni ayt o'zing. Kamol. Ko'na shahardan Kamol polvon tashadi. Takidagi ot. Ko'na shahardan Dilshod Abdashov Messisi bilan tashadi borishini. Ot taqqangan polvonga ham rahmat. Hozir kelishini Kosondanmi? Kosondan ismingni ayt. Abbos, Abbos. Abbos polvon tashadi bitta qizil tuyani. Tagidagi ot. Po'latidan. Po'latidan Sherali akani Abdi ismini ayt. Baraka jeri bilan tashadi. Ot boqqangan polvonga ham rahmat. Hov Sardor aka. Gah qo'llamach bu yigitni. Hech kim hov. Aha. Deb solib qo'yamiz. Endigi zot 50 ming bir podarka bo'ldi. Sardor aka qattiq qarang, ip ishladan shuni qo'yindan qo'ysangiz bo'ldi. Mayli. Ey, sen ey Sardor o'g'li. Bu yoniga apani o'rgatma, o'zi qaraydi. Hay solmaydi endi zarar yo'q. Bu ko'pkari bu. Hayda. Ha, takan ko'tarildi aytdim. Hayda. To'yxonada 50 ming bitta podarkang bor. Takan surdavda. Hayda. Yakkani ko'ramiz, yakkani. Qo'yin narxi mahkam bu. Hayda. Sardor aka ipga qarang, ip ishlatmasin. Ha Nurik. Ko'zga qara. Qara, taka ko'tarildi. Takan surdavda. Qara, qara, qara. Sardor aka qalma, oldina tushing, to'zani oldina tushing. Hayda. Hayda. Ay, iftiqor qo'y, jonimni qo'y. Piyoda o'zing chakkaga ol, piyoda chakkaga ol. Muxlislar qattiq qaranglar, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Sardor aka. Halolmi? Halol bo'lsa chapma qayt. Norga to'g'ri. Dedi. Tagidagi ot Pamudan Zulfiqor akamning Norka to'rg'i bilan tashadi. Chol qarsaqli muxlislar. Ot boqqanga ham polvonga ham rahmat. Hov. Bostir. Hayda. Hayda. 50 kunlik tabadarkan bor. Hayda polvonjon. Kendiki zot 50 ming bir podarka bo'ldi. Hayda. Hayda yakkani ko'ramiz. Nizom orqaroq bo'l, olib kelib orqangdan Nizom. O'sha qora takani olib kel, Laziz olib kel. Olib kel taylan bor olib kel. Taka ko'tarildi. Sardor aka qolma. Bu Sardor aka tushib turibdi. Nam bo'ldi. Sardor aka nam bo'ldi. Halolmi? Halol bo'lsa chapma. Hushyor bo'la, o'takani qo'y, qora takan chapsinlar ichi. Qo'y. Chapma, chapma zot aytaman. Fazli tashlagapti. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Niyozxondan Fazli Chopag'on tashadi. Takadagi ot o'zining dadasi Tashavovaning erki to'rig'i bilan tashadi. Ot boqqangan polvonga rahmat. Hayda polvonjon. Hayda. Saqla polvon bir ey polvonlar, ey polvon. Narzi, 1 minut turinglar, 1 minut, 1 minut. Bir yigit sizlarga zot aytmoqchiday, menga qarang, iltimos sizlardan, ey, boy qara. Polvonlar 1 minut. 1 minut turinglar. Ravshan Birgatni o'g'li Nazim sizlarda bir chopag'on yigit bir kasalimdan shifo bersin, yaxshi bo'lib ketsam bir ko'pkar beraman deb 10 000 kutyaptir. Allohu akbar, shunga ham davosini, shifosini bersin Alloh taolo. Amin. Shuning nomidan 50 000 to'yxonadan bitta подарка ng bor. Hayda, yo'q 50 xona. Ha, yo'q, bor menda, sen degma. Bor, shu yerda turibdi. Hayda, yakka qilib tashlaysan. Mana buni berasan. Hov. Bo'ldi, bo'ldi. Hayda, yakkani ko'rmasam bermayman. Ilhom Salotin kimda? O Napoleon bir kelib ket. O Napoleon. Kim ustunda? Ilhom Barat. Atıyor bari. Hayda, yakkani ko'ramiz polvonjon, hayda. O piyoda o'zini yig'ishtirib ol. Bu yoqqa qach, o. Давай, назад. Gel, gel Napoleon elini aç. Fazla, nima? Zo'rmisan? Hayda. Hayda yakkani ko'ramiz polvonjon, hayda. Hov. Sardor siz tushibsiz-a, e? Kim bor, ey? Bir otli bir tay oling. Hamma to'ylar bo'l, qo'ygan bo'ldi. Tortib kelib qo'yish ot ekan, bari olib kelib qo'y. Hayda polvonjon. Nozimning nomidan 50 000 to'yxonadan bitta подарка ng bor. Yakkani ko'ramiz. Piyoda qoch, piyoda qoch. Qoch yilman qolasan, qoch. At yo'lini poylar bari, sher. At yo'ladi hozir. Hayda, yakkani ko'ramiz. Ey, to'dada ot bor-u, bo'z. Voy voy, ey, ana endi kesa bo'lib qo'y. Hayda. Hayda, Takam Sirdoda, Ilyos. Qo'y ukajon, qo'y. Hayda. Hey, Serdar aka, Tashavova siz mindingizmi ota? Qarang og'a. Serdar aka otdan tushib tur, siz qaraysiz endi. Qarang, Tash aka. Do'sti qarang, to'dada tashamasin. Hayda, hayda yakkani ko'ramiz. Hayda. Ha, Jamol. Halol muxlislar. Chopma halol. Va faqat meni ovozim chopyapti, o'zi o'tirib turdi. Sizlar yaradan anangizga, otangizga shukr. Ming rahmat. Muxlis polvonlar halolmish polvonki. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Pavlovdan Jamil polvon tashadi. O'zining akulasi bilan chol qarsangni Bakal polvonning akulasi asli. Hayda. Polvon chaqirib zotini bering. Atur Saud. Ortaga tashla. Jamil qara advon beryapti. Hayda bostir. Ov. Olib ket, olib ket, olib ket, narida yashayinni. Olib ket to'dadan chiqar. Bostir. Bostir. Hayda, hay, buni o'chib qoldi, ko'tarib. Hayda. Hayda to'yxonadan 100 000 so'm zoting bor. Hayda polvonjon, yakkani ko'ramiz hozirgiday. Hozirgiday yakka qilib tashlaysan. Tashavova nerdasiz? Tashavova. O tashaka. Aha. Ey bu Ucunu basma üstüne baş ediyorsun. Ha, yakkani ko'ramiz. Takang joyida. Hayda. Hayda polvondan. Takani yotgan joyi to'yxonadan 100 000 pul zoting bor. Hayda. Rustam, Kamil, İlyos, Hussi muxlislar kutib qoldi. Muxlislar qarsak chalishi polvonlarga. Hayda. Bekki, ikkita Bekki, Bayqara, davay. Bo'lmasa kel qo'lim ochaman. To'ydan to'piqcha. Hayda. Hayda palvonjon, hayda. Marqavul, uxlamanglar, hov. Al, qo'lni ochib ber. Piyoda qochasan. Hayda. Hayda palvonjon, yakkani ko'ramiz. Tashavova qarang. Do'stni qarang, qattiq qarang. Hayda. Yakka qilib tashlaysan. Piyoda qoch, piyoda qoch, piyoda mushat beraman. Jamil yakka gitma bari. Ben ko'raman, qarang, muxlislar qaranglar. Ben palodan olib gitdim. Hayda, to'dada tashlamaysan. Ha! To'dada tashlama. To'dada voy voy asqaratga to'g'rila. Qoch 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 mushat etma. Ha! Ha, muxlislar tomoshaxonada qo'lyaptilar. Torting! Berkitib qo'yasan. Mahkam bo'l. Makka qara, Makka, mahkam bo'l. Muxlislar, muxlislar ijtimoiy tarmoqlarga mushohada etmanglar. Ol ukajon ol. Hayda! Hayda, tashavvur yerdasiz qolmang. Qolmang ag'a, to'dada tashamasin. Ispor bo'lmasin. Yo'q, yo'q, sevaman. Tashavvur qarang, yaqinroq boring ag'a. Hayda! Yakka qilib tashlaysan to'dada bekor. Hozirgi polvonni yakka qilib ko'rsatasan. 15 metr uzib tashlaysan. To'dada tashlama, mehnatingga qo'yasan. Zo'r. Ana yana bittasi o'tdi. Shu yerda bir gapim bor. O'tim yaxshi bo'l. Ana bo'ldi. Hayda! Hayda! Yakkani ko'ramiz, yakkani. Muxlislar qara. Qara, piyoda qoch, piyoda chekka lozim. Boyka mahkami, boyka. Piyoda yot, piyoda yot. Quyonday bo'lib yotmasang ahvol og'ir bo'ladi. Boyka mahkam bu. Qara, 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 muxlislar qara, 15 metr uzib tashlaysan. Hayda! Hayda! Ha ha, hali zonoq, hali zonoq. Taka surdovda. Yakka qilib ko'rsatasan. Keldimi? Ha! Qarang, tashavvur qattiq qarang, ozgina yaqin boring. Tasha birga. Qarang, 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 to'dada tashamasin, to'dada bekor. Açka qo'shing, pul qo'shing. Hayda! Markazda sal nazar bo'ling, iping ham mushohada bo'lib turmagan mikrofoni. Sal nazar bo'ling yigitlar. Nima bo'ldi? Mana olib kel. Ana shu yer oldimi? Halolmi? Halol bo'lsa, halol to'dadan ayron bo'lsin. Qaytdanmi? Umrini bersin. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Muborak Qallodan Rustam polvon tashadi. Tagidagi ot Buxorodan Palmas akaning Qanot raqamli oti bilan tashlabdir. Chol qarsoni ot boqqanga polvonga ham rahmat. Siz ham bitta aytib bering. Bir urma. Bobirjon. Siz ham aytib nima qilib bering, ukajonim. Bostir. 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 Otlar to'da bo'l, to'da bo'l, to'da bo'l, zotingni aytaman, to'da bo'l. To'da bo'l polvonjon, to'da bo'l. Bostir to'yxonadan 100 ming zoting bor. Hayda yakkani ko'ramiz, hayda. Keyindagi dodi 100 ming so'm. Hov. Sardor aka nima gap? Zo'rmi? Siz ot minmaysiz, men bitta tashavova. Qara qo'yib olaman bitta og'a. Qarang. Endi mana qarangda bu qo'shon-qo'shonlar qara deyaptir-da, men ham yer yaxshi ko'ryapman. Bo'ldi gap yo'q, davay. Ipli ham bo'yinni oldida, ha, bo'yinni oldi berdik. Hayda. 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 Ha? Xo'p. Hayda! Takan ko'tarildi, qo'yasan. Yakka qilasan, ha jonim Terondir bu. Chopma halol. Mana halol. Chopma halol. Mehmon otoy xudo ke. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Deqalovatdan Ramziddin polvon tashadi. Tagidagi ot Pomuldan Boychi boboning raketasi bilan chal qarsog'ni ot boqqangan polvonga rahmat. Qani taka? Kichkina taka ha aziz, tartib qo'y bu takani, tartib qo'y. Bu zoting bor, hayda. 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 Qodir qo'y, qodir qo'y, qaytarib qo'yib. Chopma halol. Hey, baribir men bir qara qo'ymasam egalar rozi bo'laman. Borib qo'yamiz, iloj yo'q. Hayda. Qodirga. Aytaman, e'tibor aytaman, bitta yer aytaman, keyin qara qo'yaman. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Kosondan Qodir polvon tashadi. Tagidagi ot Niyozxondan Hasan Cho'ponning Sedir raqamli oti bilan tashadi. Chal qarsag'ini ot boqqangan polvonga rahmat. Takaxoni, qora takaxoni, qora taka kelsin. Qora bostir. Hayda bostir. Hayda. Hayda to'yxonadan 100 mi buzoting bor. Hayda polvonjon, halollab olasan, yakka qilib tashlaysan. Hayda. Hayda yakkani ko'ramiz. Bo'ldi gap so'z. Ko'p borda. Bo'ldi aydaningiz yo'q, takalar bo'yavoy. Gap so'z yo'q. Ha, hayda, takan ko'tarildi. Qo'y, jonim ukam, qo'y, piyoda qochasan. Hayda! Nam bo'ldi, qo'sh taqimmi? Ha, piyoda qochmish haydatma, piyoda qoch. Piyoda qoch, zo'ring olasan. Ha, jonim, chopma halol. Chopma halol. Sardor aka ota minangiz yo'qmi? At yo'qmi sizda? Bor, bor. Lovat, Sardor akaga tayi ber. Sardor aka tayi mening mana yerda mana kelsin, mening. Kel ukajon, kel. Sardor aka mening. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni kasbi Qoratepadan Iftiqor polvon tashadi. Tagidagi ot kimning? Egasi zotda tashadi, egasi yo'q ekan. Ha, qara qaldirg'achmi bu? Ha? Kosondanmi? Po'latidan Kinyaz raqamli ot bilan tashlabdi, uzr. Hayda polvonjon umrimni bersin. Ot boqqangan polvonga rahmat. Gitdingmi? O'ng'ari bilaman. Hayda. Hayda, tez hayda, tez hayda, tez hayda. Polvonlar taka joyidami? Hey, yana bir yer aytib berayin. Bostir. Hayda. Hayda, yakka qilib tashlaysan. To'yxonadan 100 ming pul zoting bor. Hayda polvonjon. Havoyam zo'r bo'ldi. Havo vaqti ko'p chapadan havo bo'ldi. Ipa solsang bo'lmaydi, ipsiz chapasan. Ip bo'lsa bekor. Hayda. Hayda, yakkani ko'ramiz, yakkani, yakkani. Novat gidiversilar. Hayda. İnşaat novat elbette tarafta gidiver. Bo'ladir, bo'ladir, bo'ladir. Dur shu yerda dur. Shu yerga borib kelishing ham o'zi bo'lmaydi. Endi piyoda yig'ilmaymikani? Bu piyoda nima qilamiz, ha, yigitlar? Yakkani ko'ramiz, yakkani. Tashavovat tomon, tashavovat qarang. Ha, to'dada bekor lekin, to'dada bermayman, tashavatma. 15 butun ko'rsatasan qaysing bo'lsa. Ha! Qoldimi? Qalam bo'lsa chapasan. Qalam bo'lsa chapasan, to'dada bekor. Chop, chop, chop. 15 metr ko'rsatasan, kim bo'lsang ham. Hayda polvonjon. Hayda, piyoda qayt, piyoda mushayt berma. Yakka qilib 15 metr ko'rsatasan. Ana ko'tarilolmasa yakkani ko'ramiz. Hayda. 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 To'dada bekor, to'dada qo'ling ko'taryapmi? Mehnatingga qo'yasan polvonjon, yakka qilib tashlaysan. Jilayuni ol, jilayuni ol, jilayuni ol, transhaga borma, jilayuni ol. Hayda, muxlislar qarang, to'dada bekor u. Qo'sh taqim bo'lib kelyapti. Uzib 15 metr tashlaysan halol bo'ladi. Qara, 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 to'dada tashama, to'dada tashama. Qoldimi? Chapasan qololmasan. Yo'q, yo'q, yo'q ukajonim, to'dada bekor. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Ana yakka bundoq bo'ladi. Gel mayli. Ana yakkani ko'rdingmi? Ana yakka bundoq bo'ladi. Gel, elini ochamiz. Ber, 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 kuzat ber. Xafa bo'lma, gel sen birinchi chiqishingga. Ha? Yo'q, u tashavvatan ana uyisi. Ey, haloyik kim erdi hozir? Yer, hayır, men to'dada tashama deb turmanki. Kim erdi hozir? Ey, xalq bir zot demarani. Qodir erdingmi, yakka qildingmi? Kel ukajon saniki. Hayır, xalq ko'ryapti-da, nima qilay? Men nima qilishim kerak ukajon? Buni yakka qilib tashlayapti. Bildim, bo'ldi beraman. Uchovingni ham beraman, Qodir erdi, lekin ikkoving qo'lingni ochaman. Kel. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Qodir chapalaydi qasondan. Tagidagi ot kimdan? 6 sovxozdan Yunus taksining do'sti bilan tashadi. Ot boqqangan polvonga rahmat. Xayr kel. Sodada, xayr, men ko'rib turibman. Jon ukam, qiynama. Otni Muborakdan Xayr polvon tashadi. Tagidagi ot 34 dan Anvar akaning dastfidaniyasidan tashadi. Ot boqqangan polvonga rahmat. Hayda. Mana qara polvon. Ipini ishlatmaysan, ispor etmaysan. Aytaman. Ayni o'sha qara Jeralatga borasan, Seman Jeranga. Borishing 200 ming, qaytishing bitta qizil tuya. Olib ketgan joyingga tashlasan. O Qoratakami? Aziz, Qoratakami? Yong'achimi? Bo'ldi, hayda. Marraga aylandi, marraga. Jayron noligacha borish. Hayda. Qaytish. Ana shu yakka otga olasan, qoldi taka joyida. Hayda. Abdusalom, Abdusalom. Hayda. Hayda. Yigitlar, to'dada tashlab bir-biringdan mendan xafa bo'lma. Ey, ko'rsatib tashlagani 3 ta 4 ta polvon qara qanday ko'rsatib tashlayaptir. 20 metr, 15 metr. Ikki kishi qo'lini ko'tarib kelasan. Hayda. Hayda yakkani ko'ramiz polvonjon, hayda. Gitti, gitti. Uzib tashlasa spor ham bo'lmaydi. Ket. Tashava. Ana to'dadan qolmang, siz ham qarang, yordam bering. Borish 200 ming. Qaytish Tekan joyida qoldi. Piyodan yurib bo'lsang, men ko'rib o'tirman shu yerda, sizlar ko'rmaysizlarmi? Marraga tashlandi. Hayda orqaga keladi otasi. Yeni ko'tarildi, nima Et so'kiyam ijtimoiy tarmoqlarga tushyapsiz aka. Hayda! Yakkani ko'ramiz, olib borib tashlaysan o'sha yerga. Lovat xalar bo'lsa telpang ko'tarasan u. Qara, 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 tashlama. Yakka otning oldiga olib borasan. Ketdi Abdusalom. Qara, qara, sana keladir. Yakka deb olib keladi yoniga. Qaytar, qaytar. O'ch, Jayron oldini qaytarib olasan. Otingning jilovini olasan, ketishiga chopasan, borishiga borish, Rustam. kelishiga dol, borishiga chopasan. Rustam o'g'irlab ketdi Rustam. Qaytarib olmoqchi. Rustam zalatoy bilan. Ana endi qaytarib qo'yasan polvonjon qaysing bo'lsang. Ketdi Rustam. Qaraga chopyapsan. To'yxonadan 200 ming so'm pul borishi, kelishi bitta qizil tuya. Qayta piyoda qoch, piyoda qoch, ha keladi. Qayta bekka ko'tarib ol, bekka ko'tarib ol. Bekka ko'tarib ol, ko'tarib ol. Piyoda qoch, piyoda qoch, o'lasan. Ularlar eydan etmaysan. Hayda. Hayda, piyoda at keladi, qayt yana keladi, shu yerdan ko'rasan. Ana keldi. Qoch! Ha, qarat ekan. O qarat ekan, mustahkam bo'lan takalarim buyruq. Hayda. Hayda. Obar qoldi taka joyida. Qoldi bekidan. Ko'tarildi yana. Hayda. Yo nasibasi man havoga qarang. Iloyim bo'lsin. Muxlislar chopanim ham 1000 bo'lsin, bir qarsak qo'yinglar. Nevalar ham katta yigit bo'lsin. Havoga qarang, havoga. Savol Pirim chopon. Katta rahmat sizga. Lovat, ana shu yerda dur, qimildama. Yonimdagi taylari qovlari, oralashmasin. Savol. Bu uchun ham bir soat cho'zasan Pirim chopon, gaplarni o'ylab. Ha. Haqiqatdan ham Turkmanning eri bo'laman, Niyozxonda Turkman yashar. Qara uyg'uni ertib pamuqlarning baydog'ini tikib beraman, bu yerdan jinovni olib tikib beraman baydog'ini. Mana bu tomoni pamuqki deydi. İnternette yazsa çıkadı pamuk. Hayda, chapasan. Kolxoz davrida yashab o'tgan odamlarim. Bu Haydar bobo degan, Haydar Farxon o'zining laqabi bo'lgan kishi. Qo'yasan! Qo'yasan! Yakka qilib olib borasan. O'zing boradi. Hayda. Hayda, navbat mahkam qara, yaqinlashsin, yakka deb olib borsin. Piyodalar ko'p ketib qoldik. Birdan qaytib bilamizlar. Ha, bir marraga keladi. Polvon tayla. Qaytarib qo'yasan, qaytarib qo'y. Qoldi. Navbat qara. Lan bo'ldi, halolmi? Ha? Beri barg'isi. Halolmi? Öten şapkanı. To'pdan ko'tar halol bo'lsa. Yo'q, navbat hali ko'tarilmoqchi. Ular elbette battı bir yandakiler. Ko'tar halol. Ha, qaytishga chapasan halol bo'lsa, o'zing ham qaytib o'rinma. Qaytishga chap tamam. Davay qaytishga chapasan. İp salma, ip ketirsang bekor bu safar lekin. Ya mehmonni hurmat etdik. İpsiz qo'lni olib kelasan. Cemil'in dışarıdan. Tezroq haydating bor. Ha, chiqding polvon. Qaytishiga chapasan. Polvon qo'yvorma. Qaytish qizil tuya. Ha, jilov tuta. Kim? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ispor bilan oqmi? Bar tarta, jilov tart. Ya, uning foydasi yo'q polvon. Bo'ldi, taylanmasin. Serap, neredesin Serap? O Serap. Ma atyň zatdan mege çyk börege. Gaçyryp ýören bolsa. Tizge. Neden çapasan? Ko'tarildi. Hayda, qaytishiga qizil tuyaga chopyapsan, hayda. Piyoda qaydamizmi? O piyodalar. Qayding taylan, qayding atga dedingmi? Hala. Hayda. Qayt, tomosha yaxshi bo'ladi. Qayt, orqaga qayt. Hayda! Havozaga chapasan, havozaga. Ha, qaytding bu. Aziz nedasan, Aziz? Ko'rgin. Ha, qaytarib qo'yasan, palvonjon, qaytarib qo'yasan, ovozaga qo'yasan, olib ketgan joyingga qo'yasan. Ikkita qani? Bo'ldi, buni to'xtab. Ikkitani qo'yasan. Qaytdi, uzib olib aytsati. Qayt, piyoda qayt. Ey, mana ikkita yosh yigit o'tirib turdi. Shular turib qo'ydinglar bari. Qoldi. Ya sezman o'tiribdi. Hey, Quvonch shuni olib ketibsan, ha, bilmasan. Bari kelay. Shu yerda yuqoriga chiqarib yuboringmi? Tilloga chapyapsan, qaytarib qo'yasan, havozani tagiga qo'yasan. Qoldi taka joyida. Shu O'sha yerda piyodalar kim u? Qaydinglar bu yana. Iltimos, qaydinglar, endi at yaqinlashdi. Endi qochadi. Javirsan bilan to'yagasi bilan biza oladi, siza poxuy. Ha. Qaytish. Bir qizil tuyaga chopilyapti. Erkak tomoshani qolyapti. Bo'shatamiz takan joyini, yigitlar. Taka keladi bu qayt. Piyoda qoch. Piyoda qoch yiqilasan. Aha, ikkovundan ham tushadi bu ketishda. Voy yigitlar. Mana taka shu yerga keladi. Mana shu yerga keladi, halol bo'ladi. Qaytarib qo'yasan havozani tagiga. Kelmasan. Havozani tagiga qo'yasan. Piyoda qoch desa qaytdim dey. Xayri, hayda, xayri! Qara, muxlislar havozani oldiga keladi. Hayda polvon, hayda. Oy bormi endi? Hayda, havozani tagiga, havozani tagiga olib ketgan joyiga yakka qilib tashlaysan. Qoch yiqilasan. Qo'y, bo'yga qo'y, ukajon, qo'y. Ala shu ko'p. Xizmat etdi lekin. Hayda Qaragöz, hayda. Chapma halol. Chapma halol. Chapma, ey. Insof kerak, necha quruq aylab o'tdir bu yosh yigit. Qara, muxlis necha quruq ayladi. Havozani orqasidan o'tib ketdi. Buni Allohim ko'rib turibdir, harom deyish imkoniyatimiz yo'q, kel ukajon. Shahabbos. Bildim, bu mehnat qilayotgan polvonni bilmay kel ukajonga. Hozirgi borishi to'yxonadan 200 ming so'm pulni Muborak Shirinbuloqdan Asqar polvon tashadi. Tagidagi ot. 7-saf qo'ldan Sherqul akani Tumor laqabli bilan tashadi. Ot boqqangan polvonga rahmat, chol qarsog'ni. Kelishini to'yxonadan bitta qizil tuyani, tilloni Qatalandan Shahabbos polvon tashadi. Tagidagi ot. 7-saf qo'z Muborakdan Mamlakani qora ko'zi bilan chol qarsog'ni ot boqqangan polvonga rahmat. Qani taka? Qani qara taka, Aziz takani olib kel. Taka bormi joy? Hayda polvonjon. Yekkani ko'ramiz. Takam taka bo'ldi-da, bedamda bishdida. Oh. Mazza qilib degan odam buni. Hayda. Yakka qilasan. Oy yigit. Oh, Sunnat, Otabek. Qaytar, qaytar. Назад, назад, Aziz. Aziz. Qayt. Orqa bo'linglar, iltimos. Dinjatsin to'y. Hayda, yakkani ko'ramiz. To'yxonadan 100 ming pul zoting bor, polvonjon. Yakka qilib haydaysan. Ko'tar polvon, ko'tar. Qara, polvon tushib ko'tarsin, qaddini tiklagandan keyin hayda. Mahkam bo'lib hayda polvonjon, mahkam bo'l. Ye, savol, Otash. Otash, hayda, taylag'im, hayda. Hayda ukajon. Akki, hayda. Hayda, Zafarga qarama, Zafar kelib charchadik, bo'ldi endi. Hayda o'zing hayda. Hayda bo'lmasa barakatni minib ol. Hayda. Yakkani ko'ramiz polvonjon. To'yxonadan 100 ming pul zoting bor. Ko'tarildi. Hayda. Jamil ko'tarilanson. Tekayangmi, hovliqma ha? Baqa taylandi. Tekinda. Asta, shoshma, shoshma. Ana teka ko'tarib endi hayda. Ana endi hayda. Jinov qoq. Ha! Ana endi berkitib qo'yasan. Mahkam bo'l. Ha, tashqarti. Yakkani ko'ramiz, yakkani, yakkani, yakkani. Mehmon, mehmon Xudo deydi. Ha! Yakka qilib tashlaysan polvonjon, to'dada bekor. Aldimi yana? Hayda. Qara ko'zdami yana? Bayqar qo'yqan ukam. Hayda, hushyor bo'l, hushyor bo'l. Piyoda qoch. Piyoda qayt, piyoda qayt. Ha, mehmonlaringni, mehmonlaringni. Ha, umring bo'lsin. Ikkinchi guruh aylayapti. Qo'yasan. Hayda. Berkitib qo'yasan ukajon, berkitib. To'dada bekor. Piyoda qayt, piyoda qayt. Aha, to'dada tashlasan bekor. 15 futudan jo'natasan to'dadan. Voy, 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 voy. Qoldi taka joyida. Taka joyida. Yo'q, yo'q, qo'l ko'taryapman. Ko'rib turgan narsamni bekor chopasan. Chopasan. Hayda, yakka qilib tashlaysan. Qiyosjon, tushdi taylog'im, takam tushdi. Ana taka ko'tarildi. Yağmur geledir, gidedir. Chopana yordam edib turdi changman. Hayda, yakkani ko'ramiz. Hayda. Hayda. Boburjon, siz telefon raqamini ham bir tashlab qo'ying. Sizga hol xizmatlarimiz bor. Ana bu halolmi muxlislar? Halol qo'yma. 2 marta, 2 marta halol bu. Chopma halol, qaysi bo'lsa ham polvonlaring umrini bersin. Halolidan bersin. Qani, qara takani olib kelsiz. Taylarni olib kelsin. Yo'q, yo'q, naqab edaman ustoz. Xafa etmayman. Bizim atag'anglar naqab edaman. Hov. Kel, kel. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Ko'nashardan Asqar polvon tashadi. Tagidagi ot Qorovul bozordan Murod Raisning Qarabul raqamli oti bilan tashadi. Muxlislar chal qarsog'ni. Ot boqqanga polvonga rahmat, umringni bersin Asqarjon. Qani taka kelsin, taka kelsin, tegma, tegma, tegma. Takani olib kel, olim takani, lazzat qayt. Yaxshi tushundim. Taka joyidami, to'da bo'l. To'da bo'l. Taka joyidami, orqa bo'l. Yo'qmi, ko'tarilgan bo'lsa tegma. Ko'tarilgan bo'lsa o'zi tashlaydi. Tegma. Tegma, tegma. Tegma, men zot aytganimni o'zi tashlaydi. Tegma, taka tushsin zot aytaman. O'vrama o'zingni nima qilma. Charchatma, taka tushsin joyiga. Ko'tarilgan bo'lsa, men ham turaveraman ko'tarilgan. Taka tushadi, zot aytamiz. O'z vaqtim olma, tashlab zot aytaman. Tasha. Tashlab ket darhol. Tashla. Darholga, hali qachon takaga zot aytaman. Sholman ko'tarma deb turibman. Gel. Bostir. Qara. Gel. Qara endi haydaysan. Zot aytaman. Bana hech qanday urush bo'lmadimi, gapiraverma. Xalqdan so'rasang aytadi. Zot aytman turibman. Bostirar endi aytaman. Hayda to'yxonadan 100 ming pul zoting bor. Hayda jonim. Ana endi yakkalasan halol bo'ladi. Davay. Ziyodullo kim u? Ziyodulla chapag'an bir kelib kel, Ziyodulla. O Ziyodulla. Ziyodulla kim otini bilib turibdi? Xo'p. Gel Ziyodulla gel. Gel taylam gel. Kimim? Bayqar sen ham bir kelib kel, o Bayqar. Bayqara. Gel taylam gel. Sana yana bir atal beraymi aydaymi? Bayqar. O Bayqar. Bag'ara. Bir atal beraymi sana? O. Bir at minam. Qapirg'an ana. Zo'rmi? Hayda. Hayda yakkani ko'ramiz palvonjon. Ay ulug' palvon otini kim minib turibdi? Adil o'g'lim kim? Gel elini achayin sen qo'y yigit, gel. To'ydan haqqing olib qol. Gel uka, to'ydan to'piqcha degan, gel. Takang ko'tarildi. Hayda palvonjon, yakka qilib tashlaysan. Aha, jonim, qochasan. Takang tortib qo'y, aziz. Olib qo'y. Olib qo'y, bar olib qo'y, bar. Navbat. Bar olib qo'y, bar. Az tart. Hozirgi to'yxona olib tortib olsin, to'xtat, tart. Hozirgi to'yxonadan aytilgan zotni Qatag'ondan Shahabbos polvon tashadi. Tagidagi ot Maymalondan. Kimning jayroni? Maymaloqdan Lazzaka, Maymaloq jayroni. Maymaloqdan Lazzakaning Maymaloq jayroni bilan tashadi. Chol qarsog'ni. Ot boqqanga polvonga rahmat. Hammani shunday to'yga yetkazsin. Amin, omon bo'linglar. Allohu akbar. Yaxshi keldingizlar, omon boringlar. Rahmat. Hey yaşa. Salomat bo'ling. Sağ ol. Kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Hammamizni shundoq to'ylarga yetkazsin. Serob.